muhtaram prezident o'zining topshirig'iga binoan har bitta davlat o'zida qattiq hamkorlik o'zi bo'lsa, o'sha yerda albatta bizning madaniyat kunlarimiz, kino kunlarimiz o'tadi. Hattoki Vengriyadan ham Sloveniyada bo'layotgan tashriflarda albatta shu Sloveniya davlatida ham madaniyat hamda kino kunlarini o'tkazinglar degan topshiriqlarni berdilar. Ilgari O'zbekiston haqida umuman eshitmagandik, endi esa o'zimizda borishga bir xohish paydo bo'ldi deganlar ham topildi. Umuman olganda kelgusidagi rejalar qanday endi? Dunyoga tarqalgan ko'rik tanlovlari bor. Mana biz o'sha ko'rik tanlovlarda bizdagi o'sha konservatoriyada o'qiydimi, san'at madaniyati institutida o'qiydimi, taniqli bizning ko'rik tanlovlarimizdan o'tgan yoshlarimizni o'sha yoqqa yuborib dunyoga tarqatish orqali. Xabaringlar bor, Jasmina degan birinchi maktab o'quvchisi Sanremo Junior'da Grand Prixni oldi. Hamda Slavyanskiy bozorda xuddi shu qiz o'zi Grand Prixni Lukashenkoning qo'llarida oldi. Bu nimadan dalolat beradi bizga? Muhtaram prezident o'zining madaniyatga alohida mehrlarini ham qaratayotgan e'tiborlaridan dalolat. Har bitta yo'nalishda prezident o'zi nima taklifnam chiqsa, har doim topshiriq qilib tushirib beradi.